Assalomu alaykum. Xush kelibsiz mening YouTube kanalimga. Men bugun sizlarga tatli Osmon imperiyasidan kelgan retsept bo'yicha pishiraman. Eli yasayman. Bunda pishirishga unchaqli pishirmaymiz. Azgina pishirib olamiz. Men sizlarga ko'rsataman. Nindi go'zal, chiroyli bo'ladi bu shirin. Buning uchun narsalar kerak ekanida hozir aytaman. Buning uchun oq va yashil kokosovay strushkalar kerak bo'ladi. 1 stakan, ya'ni 200 gram. Mana prodvenevizga oq kokosovay strushka bilan yashil kokosovay strushkani sepamiz. Buning uchun hozir qomirni pishiramiz. Sut kerak bo'ladi. Shakar 1 chashka, 3 qoshiq kakao porошок. 1 pashka vanilin shakari i 1 chashka un kerak bo'ladi. 1 litr sutdan 750 gram sutni quyamiz hozir chashkimizga. Qozonimizga shakarni qo'ydik, aralashtiramiz. Qomirimiz sut bilan go'zal aralashsin. Hozir kakaoni qo'ydik. Men bunda vanilinni ko'rsatdim. Ana qamir pishgandan so'ng qo'yamiz. Shunga ko'ra men ana olib qo'ydim. Hozir mana qamirimizni pishirish uchun birinchi kakaoni bilan unni go'zal aralashtiramiz. Aralashtirgandan keyin plitaga qo'yib pishiramiz. Qaynab chiqqanin kutamiz. Qaynag'ishdi. Mana vanilinimni hozir qo'ydim. Ko'rib turasiz, qamirim pishib o'tiray. Bundan so'ng 2 minutdan so'ng bek go'zal, bek tez qatti aralashtirish kerak. Aralashtirmasangiz tubina yopishib yonadi uningiz. Mana hozir strushkamizning ustuna pishgan qamirimizni kakao bilan qo'yamiz. I go'zal chiroyli barin yoyib chiqib, sovutgandan keyin 1 soatga xolodilnikka olib qo'yamiz. 1 soatmi, 2 soatmi vaqtga qarab. Hozir bu suvunganchi biz krem yasaymiz. Buning uchun krasitel oldim, 1 chashka sut, vanilin shakari i krem shantini suxoyin oldim, qurusin. Hozir sutimizni qo'yamiz. Azgina pishvoy krasitel qizilni qo'ydim men. Go'zalroq, chiroyliroq bo'lsin deb shanti kremimni qo'ydim. Hozir vanilinni qo'yamiz. Azgina pir-pir qilmasin uchun aralashtirib blender bilan qoqamiz. Blender bilan kuvartiramiz. Mana 5 minutdan 10 minutgacha aylantirish kerak, kuvartish kerak. Mana bizning kremimiz tayyor. Mana da xolodilnikka olib, hozir azgina kutib turamiz. Xolodilnikdan chiqardik, bizning qamirimiz suvungan. Mana vaqt o'tdi, kremimizda o'zina kelgan. Hozir ustuna go'zal chiroyli yoyamiz. Yoygandan keyin ichini mayda-mayda shokoladlarmi, konfetilarmi, narsalar bo'lsa, barin qo'yamiz. Qo'ygandan keyin hozir o'rtasidan ikkiga bo'lamiz. Ikkiga bo'lgandan keyin unta polosgaga kichkina-kichkina dolkadan bo'lamiz. Bunda bizning tatlimiz unda mini rulet chiqadi. Bu rulet pishirilmaydi. Mana bu уже bizning oxirgi stadiya biz qilib bitiradiganini. Mana o'ragandan keyin boshqa posudaga olib, yana uni xolodilnikka qo'yamiz. Men bu yasadim, bek go'zal chiqdi, bek tatli, lekin ishi unchaqli ko'p tugil. Yegasang, yegan sayin yegasi keladi. Uni sovutgichdan mana qo'lda ko'rdingiz, quyilmaydi. Go'zal qo'lda olsangiz bo'ladi. Sekin-sekin barin hozir mini ruletga o'xshatib yasab bitiramiz. Bunda bari strushkalarimiz kirib ketadi qo'ygan bo'lsak. Mana bizning
стружкаларыбызны куеп бетердек, рулетларыбызны ясадык, крем шантиларыбыз керде. Хәзер аларны суытып, 1,5 сәгатькә куябыз. Куйганнан кин чай ичәбез. Килегез барыгызга да. Әгәр бүген кылган рулетым якса, якымлы штаха сезләргә.